Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Kaybir Ro'sh, do'stlar. Videoni главный sida ko'rganlaringizdek, biz yugurib, короче, kuchayishimiz kerak. Xo'sh, videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmang. Har bitta videomda 5 ta omadli obunachimni друзья mga qo'shaman. Do'stlar, obuna bo'lib, like bosdim deb kommentariyaga yozib kelsanglar, men yozaman sizlarga, друзья taylayman. Короче, tilim chalkashib ketyapti. Друзья taylayman sizlarga. Короче, bosamiz obunani, like bosamiz. Bu yerdan tezroq yugurib, tezroq bossak, tezroq chiqamiz ekan. Qani, chekkasidan yurib ketyapti, lekin bizda bo'lmadi. Akalar, bu yoqqa chiqish вообще qiyinmi deyman, a? Давай, do'stlar, sizlar obuna bo'lsanglar, o'tib ketaveramiz. Mana, o'tyapmiz, asta asta ketarkan. Давай, obuna va layklarni bosib, kommentariyaga yozamiz. Obuna bo'ldim, layk bosdim. Niklarni yozib ketasizlar. Men друзья taylayman sizlarga. Давай, tezroq bosish kerak ekan, tezroq, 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 tezroq. Tezroq. Bitta o'tib olsak bo'ldi va biz o'tdik. Давай, endi biz pet ochamiz. Petdan bizga kuchukcha yetishdi, kuchukcha. Bu yerdan nima tushar ekan? 500 ta, 5 ta vinik. 5 ta, короче, 5 ta kubok berdi bizga. Xo'sh, biz pet tig'imini berib qo'yardik. Select berib bo'pti, mana ketdik. Bu yoqlarga qaydan yuradi? Ye, bu qayin ekan-ku. Bunisi qiyin ekan, bola. Давай, bola, bunisidan ham o'tdik mana, do'stlar. Yana o'tib ketaveramiz. Давай, давай, давай. Easy bo'lib qoldi-ku, bola. Xo'sh, keyingi pet 10 ta. Короче, 3 marta borishimiz kerak ekan. Sizlar ham menday videoda qatnashmoqchi bo'lsanglar, men bilan, короче, YouTube'dagi Telegramga kirsanglar ham bo'ladi. Menga yozsanglar, Telegram kanalimga yuboraman sizlarga. Bittagina qoldi, do'stlar. Давай, like va obunalarni ayamaymiz, do'stlar. Tezroq 50 ta bo'lsam, tezroq 50 ta bo'lsam, nima qilaman aytaymi? Stream qilamiz sizlar bilan, va stream qilgandan keyin sizlar bilan xuddi mana shunday ajoyib ajoyib o'yinlarni o'ynaymiz, do'stlar. Sizlar ham kirishinglar mumkin va bizga panda tushmoqchi 5%lik. Qani bu 32 yo'q, bu nechtadan beradi bu? 33 ta qadamdan beryapti. Ey. Oy oy oy. Давай, mana tez yurishini qaranglar, do'stlar. Mana tez yurib ketdik, do'stlar. Tez yurib ketyapmiz, do'stlar. Xo'sh, bunisi qanday ekan? Ha, bu yer, ha, bo'ldi, tushundim. Bunisi nima qiladi? Ya, bular qiyin ekan. Короче, tezlik kuchaytirishimiz kerak, do'stlar. Mana bu yerda ikkinchi zona ham bor va agar mana shu videoda 50 ta like qilib bersanglar, men ikkinchi qismini ham chiqaraman. Agar xohlasanglar chiqaraman, bo'lmasa boshqa videoni qilaveraman men. Xo'sh, mana bu yerlarda nima bor? Bizda hozircha Robux yo'q. Bu yerdan yana nima beradi ekan? 500 ta tezlik. Tezlik 500 ta. Yo'qmi, endi bu yerdan o'talamizmi, do'stlar? Davaymi, bola? Let's go. Давай. Ketdim, nima bo'lsa bo'lsin deb, lekin oxiri kelganda bo'lmayapti baribir. Nima qilar, Robuxga ekan. Короче, mana buni yopib qo'ydim. Xo'sh, do'stlar, bu yerdan olaveramiz. Kuchayganimizcha ko'p gap turaylik. Bekorga yugurib yotmaymiz-ku. Короче, do'stlar, obuna bo'lib, layklarni bosib qo'yamiz, do'stlar. Sizlardan ko'p so'raveryapman obuna va layklarni, do'stlar. Короче, hammasini bosamiz. Tezroq video chiqqandan videoni ko'rganingizdan ko'rib qo'ysanglar yoki bo'lmasa kanalimga o'tib qarasanglar, oxirgi videomga yo bo'lmasa shu videoga короче, nik yozasizlar, men друзья ga olaman, do'stlar. Shuning uchun obuna va layklarni bosdim deb, obuna va layk bosdim, niklar yozib ketasizlar. Давай, bolalar, bossamiz gazini, bolalar, va yetdik, do'stlar, mana yetdik. Короче, bu yerdan sakrab chiqish kerak ekanda, men tushundim buni. Ha, bu yerdan sakrar ekanda. Demak, bizda nechta bu 75 taga ochilar ekan, mana buni ochamiz. Yana panda tushdi. Yana panda tushdi. Panda, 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 panda. Давай, bolalar, endi bu yerga ham easy boramiz, do'stlar. Boyagina qiynalib yotgan edik, e? Yo, qaranglar. Obuna, like bosdingizmi? Agar bossangiz o'tadi, bosmasangiz o'tmaydi, do'stim. Давай, bosgan bo'lsangiz qarang, o'tadi hozir. O'tkazib beraman sizga mana. Mana do'stim, mana o'tdi, mana o'tdi. Yana o'ntaga buni ochamiz. Sigir tushmoqda, sigir, sigir, sigir. Короче, bu yoqqa ketdik mana, короче, cho'chi, cho'chi, cho'chi. Короче, obuna va layklarni bosib qo'yamiz. Men ko'p so'rayveryapman, ey. Nima deysiz, bilmay qolyapman, ey. Ikkinchi qismini chiqaraymi, yo'qmi, do'stlar? Mana shuni kommentariyaga yozib ketinglar. Chalg'ib ketyapman, ey. Qon nima tushar ekan? Ko'ramiz. 50 ta yutuq. Oy oy oy. Reverse qilamizmi, do'stlar? Reverse qilamizmi? Oh. Mayli, qilamiz, do'stlar. Reverse qildim, do'stlar. O'talamizmi, o'tolmaymizmi, bilmayman, do'stlar. Obuna va layklar bosamiz. Короче, asta baqirib qoldim. Asta gapirdim, короче. Obuna va layklar bosamiz. Yeah. Juda tezligim pasayib qoldi. Nega? Bir nima bu? Короче, do'stlar, obuna bossanglar 50 ta bo'lganidan keyin mana sizlarga stream qilib beraman, do'stlar. Xohlasanglar PUBG'dan, xohlasanglar Roblox'dan, xohlasanglar Minecraft, xohlasanglar любой narsadan qilib beraman mana sizlarga, do'stlar. Короче, bizda nechta? 37 ta kubok bor, a? Rebirth nechtada? 50 tada. Rebirth 50 tada. Короче, yana 3 marta borib, keyin bittalikka borsang yetadi. Do'stlar, sizlar ham zerikib ketdinglar, ha, to'g'risini aytinglar. Yana 2 marta borsak bunga bo'ldi. Aytinglar, nima o'yinda o'ynayin, aytinglar, aytib ketishinglar mumkin. Men sizlarga shu o'yinda o'ynab beraman, do'stlar. Nima desanglar shuni o'ynab beraman, do'stlar. Aytib ketsanglar bo'ldi. Akalar, nima deysizlar? Neyse, mana bu yerga o'tsak bo'ladimi, do'stlar? Yo'l yopiq ekan. Bunisidan o'tamiz. Bunisi tutib ketadi-yu. Bitta kuchaytirsak yetadi. Nechta 7ta world, 7ta zonasi bor ekan do'stlar. Sal qolyapti. Yo, o'tdimmi? 10 ta berdimi? Kallam tiyib. Bitta bo'lsin ketamiz. Yo, kech qoldik do'stlar, kech qoldik. Kallamiz yetib boryapti. Davay emas. Davay endi. Akalar yetib boraylik. Ey. Akalar qachon yetib boramiz ey? Короче, bittalikdan 3 marta borib kelalamizmi degani yo'q ey. Bu yoqqa borishimiz kerak. Biz demak bu yoqqa borsak. Короче, aytadiki, O'zbekiston yoki Qozog'iston qaysi davlat kuchli? Detiklar chiqib ketdi. O'zbekiston deganlar like bossin. Ey, to'xtanglar. Qozog'iston like bossin. O'zbekiston obuna bo'lsin deb aytadi-ku, bilasizlarmi? G'irt detishga bola aytadi uni. Bu yerga nechta yetib boramiz? Sal qolyapti do'stlar. Sal qolyapti. Короче. Xullas do'stlar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Mana buni ochib olsak. Plus 2 vashiysin berdi, короче. Bu yerga o'tamiz. Shundan bitta o'tay bo'ldi. Bitta chiqsin. Davay. O'tdim. Xo'sh, короче do'stlar, bu videoning ikkinchi qismi ham bo'ladi. 50 ta like qilib bersanglar, 50 ta obunachi bo'lsa, короче, bu videoni ikkinchi qismini ham chiqaraman. Короче, bo'pti. Sog' bo'lasizlar.